Alaykum, assalomu alaykum, aziz obunachilar. Biz, bilasizlar, пеноблок ishlab chiqaramiz. Akamiz qopga kelishida mana shu Nexia'ni sotaman deyishyapti. Almashtiraman, xudo xohlasa Hyundai Porter olaman, yuk tashigan deyishyapti. Xo'p, mana shu Nexia'ni 2000 dollardan o'tib beraman deyishyapti. Ma'lumotlarni hozir o'zlaridan olamiz. Motorni bitta ochib ko'rsanglar ekan. Sonsmi? Xo'p, sons трамблёр. 97. Metallari bor. Hozir benzin yuribdi, ha? Motor, ходовой коробка lari yaxshimi? Hamma yoqlari yaxshi. Xo'p, balon holatlari сразу yangilab olasiz ekan. Salon holatlari. Qanchadan beri minasiz aka buni? 4 yil, 5 yildan chaqa minamiz. 4 yil, 5 yildan beri o'zlari minishar ekan mashinani. Bagajlari ham bor. Bo'ldi. Akamiz, ha, qanaqa qilishyapti buni? Prinsipni baylab olib. Prinsipi ham sotiladimi? Prinsip ham sotiladi. Prinsipi ham sotiladi. Prinsipi отдельно, ha? Отдельно. Mana tayyor. Soqqani bosaman, prinsip toshiyman deganlarga, mol boqar akamiz, misolga biror narsa toshiyman deganlarga mana Mol Prinsipni- tashiyman desa ham bo'laveradi. Prinsipda mol toshiyman desa ham bo'ladi, nomeri ham bor ekan, ha? Nomeri ham bor, dokument. Prinsipini nechi pul deysiz? Endi prinsipini bilmadik endi. 700 dollar nima qilamiz? 2700 dollarga sotaveramiz ikkovini. Ayo, uni kesib qo'ymaylik, o'zlaring gaplashib, ha? Ha, shunaqa qilaveradi. Telefon qilishsa, Telefon qilishsa nima endi borini chiqardik, akalar. Aha. Haligi raso kommentariyada o'zlaringda nima qilib yubormanglar, metallon petallon deb bu akamiz minib yurishibdi. Bemalol minsalang bo'ladi. O'zimiz bu vaqtida bu mashinalar legenda bo'lgan, salonga borib ham olisha olmagan vaqtida bo'lgan. Benzinda yuradi deyishyapti. Xo'p, общий ikkovini 2700 dan ozgina o'tib beraman deyishyapti. Telefon raqam 93lik 93lik bilan. 717 71 95. O'zini 2000 dan o'tib beraman deyishyapti. Bemalol telefon qilaverasizlar.